o't dimlanishi ko'pchilikni qiynaydi xususan bizni o'zbeklar yoshi kattalarda qishi kunda qiynaydi o't dimlanishi buni bilasizlar e, qanday belgilari simptomlari borligini boshidan o'tgan tabib e, bu o't sentr markazi ichki a'zolar markazi o'zi modda almashinuv sentri jigar e jigar o't yo'li birga ho'p e, tavsiya aytib bermoqchiman batafsil ma'lumotga endi vaqt qisqa ertalab <imitra> nahorga uyg'onasiz och qoringa buni bizga bir leksiyada ustozimiz aytib berganlar talabalik payt uyg'onib hojat masalasini hal qilib kelasiz katta kichik hojat kelib ikki piyola dog' suv kipitok qaynab solgan suvni ichib turib yoshligimizda rezinka xaltalar bo'lardidi grelka deyardik endi hozir baklashkadan foydalansa ham bo'laveradi termizdan issiq qaynoq suvni quyib idishga kuyar darajada issiq shu o'ng tomonga jigar proyeksiyas sohasiga qovurg'a yoyib ostiga issiq qilib qo'yib o'n besh minut yigirma minut chap tomondan yotasiz nahorga bir kunda foydasini bilasiz jigar eng issiq a'zo va issiqni eng yaxshi ko'radigan a'zo o't yo'llari qon tomirlar kengayadi o't yaxshi ishlab quyiladi ichakka o'n ikki barmoq buni bir oy davomida qilib yursangiz ham bo'laveradi yoki har ikki kunda uch kunda bir qilib turing foydasini bilasiz nechta odamni allohga shukur duosini olyapmiz yoshi kattalar shu tavsiya bilan salomat bo'linglar